Maarif madaniyat uchur xazinasiga xush kelibsiz. Internet to'rida yuqori saviyali o'qituvchilarimiz bilan chet el tili o'rganish orzusidagilarni tarbiyalab kelmoqdamiz. Dunyoning har qaysi joylaridan maslahatga muhtoj Turkiya, Qibros, Saudiya, Yevropa universitetlarida haqsiz yoki o'qish yordam puli bilan arzon o'qish orzusidagilarning kasb va universitet tanlash, to'g'ri tizimli universitet o'qiy olishiga kafolatlik qilamiz. Maslahat va tafsilot uchun har yil 5 dan boshlab aloqa adreslarimizga qo'shib qilgaysizlar. Xazinam to'rt til tarbiyalash va oliy maarif maslahat markazi. 大家好，欢迎同学们来到新疆共青团网上双语夜校，教你学汉语，情景绘画，即学即用。我是你们的老师 Segila Asghar。今天我们要学习的内容是第一单元，yani Alimu Lavlumchi 1的第二部分，ikinci bölümü. O'xshash aldı bilen sözlük bilen başlayımız. 我们呢，先从我们的生词开始。第一个词是，yazılışı上面一个日，把日横竖横撇捺。Mənisi bolsa. Şu vaqtda məsələn, mən bolsam muallim, 我是老师。mən siz kim o desək, 你是谁？你是谁？ Bu nime? 这是什么？这是什么？什么? deb aldın qitim ügünüp olduk. Ha, shi degan bu xatninki ma'nosi bo'lsa, ya'ni bir narsaninki xarakterini, nimaga tava ekanligini, nima narsa ekanligini demoqchi bo'lgan vaqtimizda mushu shini ishlatib turib so'zlaymiz. 我老师 desam, mening muallimim degan ma'noda chiqadi. 我是老师 desam, men bo'lsam muallim, ya'ni u meningki kasbimni ko'rsatib berdi. Ha, unda bo'lsa, ikkinchi so'z nali. Nali. Na degan bu so'zga qarsak, ikki kou. Ondan kendisi heng zhe gou heng heng pie. Bu pengyodagi pengga o'xshab qoladi. Pengyodagi pengninki bir chetiga yoki bo'lmasa yue degan xat. Lekin yue degan xat maniki ma zhe ge yi pie ne shi zai zhe bian. 但是ma xatda ma piesi qandaq ma ikki hengning ustidan kesib mangdi. Ondan 后面是一个耳刀，后面是一个耳刀。na qaysi degan ma'noni bildirdi. Li shu heng zhe heng heng bir ridan birini yozamiz. Udul tatib 一个树 ondan heng heng. 那这个呢是li, ya'ni ichi degan ma'noda. Tishi ichidagi ichi. Shuning bilan nali bo'lsa qaysi ichi emas, balki qayer. Qayer deganni bildirdi. Masalan, siz nalik desak, 你是哪里人？你是哪里人 desak bo'ldi. Bu qayer desak, 这是哪里？这是哪里 desak bo'ldi. 哪里 qayer deganni bildirdi. Unda bo'lsa, keyingi so'z 人 一撇一捺 人 人 deganimiz odam. 对. 那么人 degan bu xat naiti oddiy, lekin piyana ikkisi ayrilib kelsa bo'lmaydi. Ikkisi ayrilib kelsa bo'lmaydi. Bir-birisiga qo'shib turib yozamiz. 人 ma'nosi nima dedik? Odam. Nima? Men odam desam, 我是人. Men nalik degan vaqtimizda bayam qanday dedik? 我是哪里人? yoki bo'lmasa siz nalik? 你是哪里人? Bu yerdagi 哪里人 deganimiz qo'shib kelsak, o'sha qayerlik deganni bildirdi. Ha, unda bo'lsa, keyingi so'z 家乡. 家 一个宝盖头 ondan 横撇 弯钩撇撇撇捺. 家 uy, oila deganni bildirdi. 乡 撇着撇着撇. 家乡 ikkisi birga kelsa yurt deganni bildirdi. Masalan, mening yurtim Urumchidan desak, 我的家乡是乌鲁木齐. Meningki yurtim Beijingda degan bo'lsak, 我的家乡是北京. Bu yerda yurtim
乌鲁木齐 desek, 我的家乡是北是乌鲁木齐 desek 뭐 buladu yaki bulmasa 我的家乡在니 실때 我的家乡在乌鲁木齐 desek 뭐 bulivurdu. 好, 家乡 manisi yurt. Yurtunuz nerede? Nida 家乡在哪儿? Yaki bulmasa 你的家乡是哪儿? Her şekilisi bulivurdu. 好, onda hosa kinki söz. 在 da, da, ta, te. 那么 da, da, ta, te dedik, lekin gap qilgan vaqtimizda bek chiqsa vaqtdoshlar shuni unutib qoladi. Masalan, men uyda degan bo'lsa, voja deydi. Daqana bangla, unutib qoldik. Unda desak bo'lmaydi. Voja degan mening uyim bo'ladi. Men uyda degan bo'lsa, wo zai jia. Wo zai jia. Na o'xshash, siz qayerda desak, ni zai nar. Ni zai nar. Ha, mushu zai degan so'zni so'zlayotgan vaqtimda bir nuqta esimga kelib qoldi. Mushu undidarda. Ya'ni Weixingda paranglashayotgan vaqtimizda nurg'un bolalar avval qarish tarafdan bamu deb so'raydi, ha? Bamu deganni hanzuchida zaima deymiz. Nima deymiz? Zaima ma deganimiz ya'ni ilaqa shamma deki ma yoki bo'lmasa ma ilaqa savol deki ma ni ishlasangizmi bo'ldi. Zaima desangizmi bo'ldi. Zaima desangizmi bo'laverdi. Bu degan gap bamu siz bamu degan ma'noni bildirdi. Ba'zi vaqtida savoqdoshlar bamu deganni ba yo'q deganni yo'q deydi. Shuning bilan siz bamu deganni ni yo'qma deb so'raydiganlar bor. U yo'qma desak bamu, lekin u narsa kerakka qarata bo'ladi, ha. Matsa shu odamningki shu yerda bor yoki yo'qligini bildiralaydi. Hamda zayni nimda do'qtada tatab ma'lum bir narsaningki joyini so'zlagan vaqtimizda, masalan, men uyda dedik, men maktabda dedik, o'rnimizni. 我在家, 我在学校. Mush o'rinni so'zlagan vaqtimizda, ya'ni masalanga telefon somkamning ichida degan bo'lsam, 手机在包里 deb menda ishlasak bo'laveradi. Uningdan boshqa ma'lum bir ishni qilayotgan vaqtingizdami, ya'ni mushu zayni ishlatasiz. Masalan, men dars anglayapman. 我在听课. 我在听课. Ha, zayni qanday ishlatdik? Birinchisi o'rin. Dada ta bo'lib o'rina. Ma'lum bir narsa ma'lum bir joyda desak, 什么东西在什么地方 bo'lib ma'lum. Nima, ikkinchisi sizningki bir ishni qilayotganligingizni bildirdi. Masalan, men hozir dars o'tyapman, bu vaqtida 我在上课. 我在上课. Nima, savoqdoshlar nima ish qilyotdi? Dars anglayotdi. Shu vaqtida 我在听课 desak bo'ladi. Ha, unda bo'lsa, keyingi so'z nar. 哪里 desak qayer bo'ldi. Nima, narju o'xshash, ya'ni qayer. Nali bilan nar shikisiga kelgan vaqtimizda nali ko'pinchisi kitobiy tili. Mushu kitoblarning ichida ko'proq ko'ramiz. Hamda rasmiy mundaqiligi nima so'raladi deymiz. Tabiiy chingshida chang'i bo'lgan chaqda nali deb turib desak bo'ladi. Uningdan boshqa yana birisi sizni maqtagan vaqtida masalan siz bek yaxshi ekansiz desa, voy nadikini deb bundaq so'zlaymiz-ku. Nima mushu nadikini deganimizni mu ashu nali desak bo'ldi, lekin nar demaymiz. Ha, unda bo'lsa nar deganning ma'nosi qayer. Nar nani yizish o'xshash-ku ustidagisi bilan iga kou, iga na. 然后这个儿撇竖弯钩那一的asan nar qayer. Masalan, siz qayerda? 你在哪儿? 你在哪儿? Bayam 你在哪里dedik-ku. Bulamda ikisi o'xshashmi? O'xshash. Faqat birisi eg'iz tilda ko'proq ishlatildi, yana birisi kitobiy tilda ko'proq ishlatildi. Ha, unda bo'lsa, 下一个 工作 工横竖横做 topshiriqdagi 做撇竖 一个单人旁啊，撇横竖
항. 공조 мәнісі қызмет. Bu 공조 деген bu сөз ikki xil xarakterda chiqa oladi. Ism bo'lgan vaqtida xizmat. Masalan, sizning xizmatingiz nima? 你的工作是什么？你的工作是什么？那么 xizmat qilish degan ma'noda bildirgan chaqda u pil bo'lib mangani. Masalan, nima ish qilyapsiz? 你在做什么？你在做什么？ Men xizmat qilyapman. 我在工作。我在工作。 Siz qayerda xizmat qilasiz? 你在哪儿工作？你在哪儿工作？ 好，工作deganimiz xizmat. Endi keyingi so'z chu. Chu berish. Kelishini aytdik. Lay basak chu. Nega borasiz? 你去哪儿？你去哪儿？ Nega borasiz? Men maktabga boraman. 我去学校。我去学校。 Maktabga boraman. Boshqa yerga boraman desangiz, masalan, bankga, doktorxonaga, qolgan yerlarga bo'lsa, 我去银行。我去医院。我去邮局。我去图书馆。 deb 我去什么什么什么地方 deymiz. 我去 ma'lum bir joy deb so'zlaymiz. Chu berish deganni bildirdi. Ha, miyada bir narsani so'zlab o'tib ketay. Mushu chu degan chaqda berish dedik-ku, uyga boraman. Uyga boraman degan chaqda 我去家 demaymiz. Mushu chuni so'zlagan vaqtimizda buningki ma'nosini biz baray yoki bo'lmasa berish, ketish dedik-ku. Mushu balla uyga ketdim yoki uyga berish degan mushu so'zini degan vaqtida 我去家 desak bo'lmaydi. Qanday deyishimiz kerak? 我回家. Ya'ni bir 我回家. Nima, masalan, 你去哪儿? Siz nega borsiz? 我回家. Uyga mangdim. Ha, unda bo'lsa, kelarkisi 找. Yozilishi 横竖勾体 and then 横弯钩撇点. 找 ma'nosi izlash. Masalan, kimni izlaysiz? 你找谁? 你找谁? Nima, masalan, men Wang apandimni izlayman desak, 我找王先生. 找. Nima, kitob izlash, 找书, odam izlash, 找人. Nimani izlasangiz, 找什么什么 desak bo'ladi. 好，这是找 degan so'z. Ma'nosi izlash. Keyingi so'z o. Bu xatniki yozilishi iga口, ondan keyiniga 我, mendiki 我. Ma'nosi o. Mushu. Demak, bu faqat bir intonoziyalik so'z hamda hech qanday ma'nosi chiqmaydi. Uyg'urchadagi o'sha o degan bilan o'xshashlar. Masalan, siz nima ish qilyapsiz? 你在做什么? Men kitob ko'ryapman. 我在看书. Ha, degan bo'lsak, shu vaqtida o desak bo'ladi. Ha, o ma'nosi o. Andin 今年 bo'lsa bu yil. Shu vaqtida siz bu yil qanchaga kirdingiz desak, 你今年多大? Ya'ni masalanga siz bu yil nega borasiz? 你今年去哪儿? 你今年去哪儿? Masalan, men bir sayohat yetakchisi bo'lgan bo'lsam, siz bu yil qaysi shaharda xizmat qilasiz degan bo'lsak, 你今年在哪儿工作? 你今年在哪儿工作? desak bo'ladi. 今年 ma'nosi bu yil. Ondan bu xatniki yozilishi qanday? 撇捺点横折金. 年 deganimiz 撇横横竖横竖.
eng ahirda shu tushadi. 好，这是今年bu yil. Ondan keyingi so'z do degan bu xat yolg'iz kelgan vaqtimizda ko'p ekanligini bildirdi. O'ziga qarsaqmi ost-ustiga do'linib ketgandeklarmi, ost-usti o'xshash chiqadi, pie hang pie degan, ya'ni bir pie hang pie degan. Üst-ustiga bo'ldi, qanday bo'ldi? Ko'p bo'ldi. Ya'ni bu xatning ma'nosimi shu ko'p deganni bildirdi. Masalan, odam noiti ko'p desak, ren很多. Ren 很多. Nama uningdan boshqa bayamdidik. Siz bu yil qanchaga kirdingiz deb turib mashada qancha deganimizni mushu do orqali ifodalasak bo'ldi. Masalan, ni doda. Ni doda desak bo'ladi. Do ko'p degan ma'nosini bildirdi hamda qanchalik deb so'rgan vaqtimizda mushu do'ni ishlasak bo'ldi. Hamda qanchalik degan vaqtimizda bu xatningki keyniga nimani sifatni aytamiz. Qanchalik cho'ng doda. Qanchalik kichik do shao. Qanchalik egiz do gao. Qanchalik paka do ay. Qanchalik semiz do pang. Qadarliq. Xo'p, unda bo'lsa, keyingi so'z ta. Cho'ng deganni bildirdi. Ta yezilishi hang pie na naiti asan. Yani ma'nosini dedik cho'ng. Nama naiti cho'ng desak很大. Nama ta degan vaqtimizda, masalan buni biz agarda yoshga ishiltib qolsak, ya'ni bir odamningki yeshini so'rgan vaqtimizda ko'pinchisi siz qancha kirdingiz degan vaqtimizda ni doda. Ni doda deb so'raymiz. Ni doda. Nama bu uy naiti cho'ngga desak, 这个房子很大. 这个房子很大. Dadamniki puti bek cho'ng degan bo'lsam, babada jiao 很大 desak bo'ladi. Yana birsiga masalan, bu qizvolniki ko'zi bek cho'ngga degan bo'lsak, 这个姑娘的眼睛非常的大 desak bo'ladi. 大 ma'nosi cho'ng. 好，下一个词 了. Keyingi so'z了. Bu xatning yezilishiga qarsak nayt oddiy. Naqlam tugaydi shunaqa, hang pie wan go jo wan la. Nima le degan bu so'zningki ma'nosiga kelgan vaqtimizda ta yo nima 几种意思? Bir necha xil ma'noda chiqadi va dastlabda shu hanzutliga qadam qo'ygan vaqtimizda le'ningki hamma ma'nosini tushunib ketsak-mu bo'lmaydi. Lekin esimizda bo'lsin, le'ni cho'qim kelgusini yoki bo'lmasa cho'qim o'tmishni so'zlaydi. Bir ish tugagan chaqda ondan shu le'ni ishiltimiz desak bo'lmaydi. Qanday vaqtida ishiltimiz? Masalan, hozir holatni degan bo'lsak-mu bo'ladi. Siz nim bo'ldingiz desak, ni zamanla. Ni zamanla. Yoki bo'lmasa siz qancha kirdingiz degan bo'lsak, ni to'tali desakmi bo'ladi. Uningdan boshqa masalan men ketdim deb bir qaror chiqarganimizni degan bo'lsak-mu, va xuyichila desakmi bo'ladi. Ko'pincha jumlaningki eng oxirisiga kelgan vaqtimizda indoneziyalik so'z ulab mangadi. Ha, unda bo'lsa, keyingi so'z suy. Suy degan bu so'z miqdor bo'lib mangadi, ya'ni yoshni ko'rsatadi. Yosha nimdadoq miqdor bo'ladi dedik. Ustiga bir tal tog', shan, ustiga bir tal shan, ostiga do shodiki do, bayamki do shodiki doning 20, pie hang pie degan chiqsa bo'ladi. Suy ma'nosi yosh. Men 20 yosh. 我20岁. 我20岁. Men 30 yosh. 我30岁. Siz qancha yosh? Ni ji岁? Ni ji岁? Desak bo'ladi. Suy yosh ishlatgan vaqtimizda oldiga shu sonni keyniga shu suyni aytamiz. 30 yosh 30 岁. 35 yosh 35岁. 40 yosh 40岁. 好，下一个词年纪。年纪degan bu so'zningki ma'nosi suy bilan o'xshash. Nima? Yosh. Lekin xarakteri o'xshamaydi va
Suy deganimiz miqdor so'z dedik. Mancha yosh degan bo'lsak, 20 yosh, 30 yosh, 40 yosh desak, sonning oldiga akilib, miqdorni keyniga qo'yamiz. Son, miqdor bir yerdan chiqadi. Lekin nenchi degan bu so'zningki xarakteri mingsi, ya'ni ism. U vaqtida masalan, cho'nglardan siz qanchaga kirdingiz deb so'rgan vaqtimizda ning doda nenchi? Ning doda nenchi deb so'rasak bo'ladi. Nama, meningki yishim mancha yosh deb degan bo'lsak, va ko'pincha men bu yil deb turib javob beradi va 我今年20岁，我今年这个60岁、70岁 degandek. Ha, nenchi ism bo'ladi, suy miqdor bo'ladi. Birsi ism bo'lganlik uchun jumlaning oldi tarafidan chiqadi, ya'ni birsi sonning keyniga chiqadi. Ha, bu nenchi degan so'z. Unda bo'lsa, keyingi so'zga o'tdik. Ha ha. Kulganni ifodalaydi. Ha ha deymiz-ku. Nima? Mushu ha ha deganimiz shu. Ko'pincha mushu intonoziyalik so'zlarga kelgan vaqtimizda yoki bo'lmasa mushu ovozlarga o'xshatib turib chiqqan mushtaq so'zlarga kelgan vaqtimizda ko'pincha oldiga bir kovzi pang keladi, ha. 一个口 andan 一个人 hang asti yana bir tal kou. Ha ha. Bir mineral subati va ha 矿泉水 deb. Ashu va ha. Erkinlik kichik bolalar ichidagi va ha bor-ku. Ashning ichidagi va ha degi ha mushihat shu. Ha. Kulgan holatni bildirdi. Masalan, shu undidorlarda boshqalar bilan paranglashgan vaqtimizda o'zingiz kulgan bo'lsangiz, shu kulishni agarda biaoching orqali ifodalamay, xat orqali ifodalayman degan bo'lsangiz, ha qilib bir nechani avatasangiz, ha, kulib yetibdi-da deb o'ylaymiz. Ha, unda bo'lsa keyingi so'z. Zhe. Bu xatning yozilishi yuwandagi wan shunaqo dianheng pie na. Andan 一个走之底 这 ma'nosi bu. Bu mening opam, 这是我妈妈 desak bo'ladi. 这是我妈妈. Bu mening kitobim, 这是我的书. Bu mening, 这是我的. 这 bu qayer, 这是哪儿? Bu kütüphane desak, 这是图书馆 desak bo'ladi. 这 ma'nosi bu. Bu yerda bir nuqtani qo'shib qo'ysam, 这ni bu deydi ekanmiz, unda xusu u bo'lsa-chu na deymiz. 这 bu na u. Ha, unda xusa keyingi so'z mimi. Bu xatning yozilishiga bir qarab baqsak, pie heng shu pie na Andan majetiga bir yurak yozilgan, shin degan xat yozilgan. Pie shu wango dian. Andan yana bir uzun bir piedan birini olamiz. Mi degan xat. Har ikkilisi mimi. Nama keynidagisi dian pie hango bu bir baogay tou. Andan yana shu shin anda yiga pie chiqadi. Ostida bir tal tag'va. Shan, chami yizo shan. Mimi degan bu so'zningki ma'nosi maxfiyatlik. Bu mening maxfiyatlikim desak, 这是我的秘密. 这是我的秘密. Masalan, odatda qiz bolalarningki yishini so'ramaymiz. Boshqalar sizningki yishingizni so'rab qolgan bo'lsa, bu maxfiyatlik desangiz bo'ladi. Shu vaqtda qanday deymiz? 这是秘密. 这是秘密. Uning bakchiq maxfiyatlari bor desak, 他有很多秘密 desak bo'ldi. 他有很多秘密. Ha, mimi nima bo'ldi? Maxfiyatlik. Nemishqa buningda bir yurak bo'lib, ustiga bundan bir piye qo'shib etdi. Buni qanday esimizda tutib olsak bo'ldi desak, mushu maxfiyatlikni yurgamga saqlab, bir qulub sevatdim yoki bo'lmasa darvosini daxlam itivatdim. Aşqılı bo'lmaydi, shuning uchun bu bir maxfiyatlik bo'ldi deb o'ylasak bo'ladi. Ha, unda bo'lsa, keyingi so'z 来自 deganimiz din kelgan. Ha? Masalan, men
호단든 keldim desek 我来自和田我来自和田 man 베이징든 keldim desek 我来自北京我来自北京 나든 kelgen bolsangiz 我来自什么什么 desangiz bo'ladi 来自든 kelgen 好 bu 来自bu ikki xat yezilishi tas emas-ku lay deganimiz kelish ya'ni bayamqi chu bilan qarma qarshi bo'lg'ini hang andan dem pie hang shu pie na bo'lib chiqadi zi degan bu xat bay oqtiki bayning o'ttirsig'i yana bir tal hang ortiq bo'lib qolgan pie shu hang zhe gou hang 来自 dan kelgan degan ma'noni bildirdi 我来自乌鲁木齐我来自北京我来自上海都可以好 unda bo'lsa keyingi so'z show degan bu so'zningki ma'nosi ism bo'lib chiqqan vaqtida bir odamningki shu umrini ko'rsatadi umr degan ma'noda chiqadi yozgan vaqtimizda hang pie andan hang shu gou dian shu masalan umr desak shu ming bir mushukningki umri odatda 10 yil bo'ladi degan bo'lsak 一只猫的寿命大概是10年 yoki bo'lmasa bu daraxtningki shu umri 200 yil bo'ldi degan bo'lsak 这棵树的寿命大概是200年 degandek. Onundan başqa mushu yeshi noiti cho'ng bo'lib ketgan cho'nglarning yeshini so'rgan vaqtimizda biz ko'pincha qanchaga kirdingiz, necha suv deb demaymiz. Ham ni to'da olama demaymiz. Qanday deb so'raymiz? Ning gao shou. Yana bir kelaylik. Ning gao shou deb so'rganimiz nima demak? Biz qarmoqchi qarish tarafninki yeshini oyti yuqori bo'lib qolgan bo'lsa, masalan 80-90larga kirib qolgan bo'lsa, hurmat do'stidan ning gao shou deb so'rasangiz bo'ladi. Shou ma'nosi umr. Ha, amsa hozir biz chi chu ci ho'yni o'rganib bo'ldik. Endi qaysi mushu ism, juan ming cilarni bir ko'rib o'taylik. Birinchisi乌鲁木齐 ne bu? Ürümçi. Benim uyum Ürümçi'de. 我家在乌鲁木齐. 我家在乌鲁木齐.好, ikincisi 北京. Beijing deganimiz devletimizningki poytaxtisi. Ha, nima üçüncüsü 和田 yani Xotan. Mening yurtim Xotan degan bo'lsak, 我的家乡是和田. 我的家乡在和田. Her ikilisi bo'ladi. Üçüncüsü 四川. 四川. Nima o'xshash men Sichuandan kelgan desak, 我来自四川 desak bo'ladi. Ha, unda bo'lsa bugungi so'zlarimiz mishada oyoqlashdi. Endi eng oxirida menga ergishib mushu so'zlarni boshdan oxirigacha bir o'qiydandik. Har birisini 2 qitimdan. Unda bo'lsa boshildik. 是哪里人家乡在哪儿工作去找今年多
岁年纪哈哈这秘密来自瘦乌鲁木齐和田四川北京。好，那么今天的课呢，我们就先上到这里。Bugungi darsni tushundinglarmi saboqdoshlar? Agarda tushunmagan yer bo'lsa, mushu filmni yana bir qatam ko'rib olsak bo'ladi. 好，那么今天的作业呢，就是每一个生词抄2行，然后选择其中的3个造句。Yani bugungi topshiriqimiz har bir so'zni ikki qurdan ko'chirib, ichidan 3 ni tanlab jumla tuzsak bo'ladi. Unda bo'lsa, bugun mishagicha bo'lsin. Xayr xo'sh saboqdoshlar. Ma'arif madaniyat uchur xazinasiga xush kelibsiz. Internet to'rida yuqori saviyali o'qituvchilarimiz bilan chet el tili o'rganish orzusidagilarni tarbiyalab kelmoqdamiz. Dunyoning har qaysi joylaridan maslahatga muhtoj Turkiya, Qibros, Saudiya, Yevropa universitetlarida haqsiz yoki o'qish yordam puli bilan arzon o'qish orzusidagilarning kasb va universitet tanlash, to'g'ri tizimli universitet o'qiy olishiga kafolatlik qilamiz. Maslahat va tafsilot uchun har yil 5dan boshlab aloqa adreslarimizga uchur qilgaysizlar. Xazinam to'r til tarbiyalash va oliy ma'arif maslahat markazi.